şimdi. Ama Erkin Efendi pek uzak saklap gitti bir gibi okşadı. Yine Erkin Rozi. Men baya meniki so'raydigan Abdulahat Nur Qarajimdan so'raydigan savolim baya dedi. G'ulam efendim bilan bu ikkisi oxirgi 20 yildan birisi asosan biz billa deb shundoq dedandi. Meniki deydigan gapim men endi mushu G'ulam hojimninki burundan tortib bir Türkiye'ye borgan vaqtida bir Türkiye'deki bir leksiyada insanlar zalda turayotganlar G'ulam hojimdan savol so'raydi. O'rta Osiyoda bir ishlar, bir voqealar chiqqan. Shu voqealarga siz nima deysiz desa, G'ulam hojim menga qarshi taraf savol qo'ymasa, men bu yerda savol qo'yishning hojati yo'q degan gapni deydi. Chunki men shu O'rta Osiyoning ishlarini o'rganib kelayotgan. Endi buningga xolis javob emas bo'ldi. Mening qo'ydigan savolim qanday degan chog'da ikkisi do'stkan, birlikkan. Men Abdulahat Qarimdan udul so'raydiganim parlamentda biz davlatning ishini o'ylashyapmiz, millatning taqdirini o'ylayapmiz. Siz Afg'onistonda bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bo'lsangiz 2001dan burun bo'lganmi, 2000dan keyin bo'lganmi? Siz O'rta Osiyoda bo'layotgan shu 4 bolaning o'lim ishlariga siz fatvo berganmi? Ma gaplarni meyada deyishmayli qaranglar. Bütün devletni vayron qilsizlar. Mening bilan manda gaplarni meyada deyishib, devletni yo'q qilasizlar hozirlar. Shunda savol xato bo'ldi Erkin. Meyada tortishadigan masala emas Erkin. Xafamaysan. Ma savol tushdi qarindoshlar. Ma savol bo'ldi, uni javob berdim. Qaranglar, ma gapni meyada men hozir davotman. Bexatarlik nuqtasi mane hargiz gap almaslik kerak mane. Anlamadik gaplashmaydi. Bayatdan birisi anda bo'lgan bo'lsa Suriya to'g'riligini so'zlab ketdinglar-ku. Bu bexatarlik Suriya boshqa. Chunki Suriya Xitoyning o'yini. Qarindoshlar. Afg'oniston kimning o'yiniki anda qo'ygan bo'lsa? Ya kurmak devletimiz boğanın devletimizden yüz abroy için bu neden çıktı hem de deyiş gerek hem de. Devletimizden öz abroyunu saklayımız diyeydik emez. Bu adam sualını sorgan diken bunu yetmezsek texim guman eğirlaydı bu yerde. Hem Ablat Nur Damirlarning javob berish bermasligi o'ziga qoldi endi bu. To'xtanglar, men savol tushgandan keyin u baribir tushdi bu savol. Ukama to'xtama tushgan. Men bu ishni aniq bilaman. G'ulam hojim bo'lsin, men bo'lsin, bu ishning hech qanday aloqamiz yo'q. %100 bilaman. Shu chaqda men dedim, parlamentdan komissiyon urishdi, komissiyon saylab bu ishni tekshirsanglar bo'ladi dedim. Bunun tafsilotini rahmat bo'lmaydi. Bunun tafsilotini bu yerda men depsa bu yerda mushunchilik yetarlik mencha. Hech qanday aloqamiz yo'q. Agar mikrani ko'rishga vaqtida tushuntirishni xohlagan qalbida mush ishni bilgisi bor odamlar kelib so'rasam mushunchilik yetarlik deb qarayman Ablat Nur Damirlar javobmi? Bu uyallar aldanıp ketmeyli. Hazır bunda o bilen hiç alakamız yok bizniki. Unda işle bilen hiç alakamız yok. Devletimizdeki ezelden devletin adamları mı bunun alakası yok. Alakı ba adamla bolsa devlet turanmaydı o. Ya Salih sen mandak vakrap kapı olsan bu maydı bu yerde bir tabi sual soravatkan için. Karanlığa bak tabi sual karanlığa bir devlet bir hatırlık nimişini tushunmayapsizlar. Mayada hozir bizga biz o'tganda nima uchun Anvarni nima uchun chiqaraymiz dedik biz. Chunki Afg'onistonga odam yotganmi da'vatganlik uchun nimaniki Ismoil Chingizniki aniki ular bilan qat'iyan yaqin kelmaymiz. Unda tutishliq insonlar bilan qat'iyan yaqin kelmaymiz. Bo'lmasa davlatimiz hozirlam yo'qdim bo'ldi deb o'tasaqlan bo'ladi. Qarib qat'iyan qo'llamaydi. Buni garanti qilib bo'ldi. Ya sen hazır normal tükeydiğin işini manda gap bilen tüketimen desen hem adam teximi guman bop kaldı. Şunun için bakırma demek için ben bir yere. Arlaşkanlı den, şu Türkiye'de arlaşkanlık memtimin ezirli bakiye şuludun soranlar. Onu arlaşmayan kişilerden bir yerde agapını kıpçıysanlar, malnik bu işte arlaşkan nimisi bakiyende Ta'tur tushunib oladiganlar bor, ma tilpinni anglayotganlar, tushungan bo'lsanglar. Shuning bilan
bütün nimimizge, Ah. hükümetke hata ta'sir berdi, hata tushuncha berdi. Çünkü ular çekin bir narsani anlap qalsam, yüzden so'rayapmiz, xato ta'sir berilmasin. Hamma odamning ichida gumonlar, go'ntaq taqat gaplar o'tirib tugilsin. İşençilik xizmat qilaylik, xizmat qilsak bir yerda bo'lsak deb turib savolni so'raydigan gap bu. U nima deb boshqa u taqat odamlardan savol so'raymiz biz. Biz ulardan savolni so'ramaymiz. So'rasagandan keyin ashundaq mehnat odamdan savol so'rasak ish jetlaydi. Hacım biladi o'zaro insonni o'tirisida hozir bilmayman dedi u, ne chiqatim dedi, ne chiqatim topdimi dedi, ko'rgatdimi dedi, anglashmaganlikda. Nima uchun buni so'rilib olsizlar? Ben anlamadım. Bu mesele ama işkilinlerin avazını takip ettim. Erken Salih işkilinlerin bu mu diye bu jığınlar